Haval Jolion 2025. Brendning mashhur krossoveri. U dadil dizayn, zamonaviy texnologiyalar va xavfsizlikni o'zida mujassam etgan. Keskin chiziqlar, LED optika va 18 dyuymli diskalar. Har bir detal harakatdagi energiyani ifodalaydi. Kapot ostida 1,5 litrli 143 ta ot kuchga ega turbo dvigatel, 7 pog'onali 2 ho'l ilashmali robot uzatma. Har qanday yo'l sharoitida barqaror va ishonchli. Jolionni saloniga kirganingizda siz o'zingizni kelajakdek his qilasiz. Panoramali tom, katta sensorli multimedia ekran, CarPlay va Avto Android barchasi sizning qo'lingizda. Elektr boshqaruvli isitiluvchi va ventilyatsiyali o'rindiqlar, isitiluvchi multirul, keng orqa qator, uch rangli interyer, qora, qizil yoki jigarrang, kalitsiz kirish, 360 kamera, ko'rinmas hududlar nazorati, avto hold, elektr tormozi, shinalar bosimi nazorati, ADAS tizimi, adaptiv kruiz, yo'l belgilarini tanish, avtomatik парковка va yo'lda ushlab turish tizimi. Haval Jolion zamonaviy, texnologik va xavfsiz krossover. Shahar va sayohatlar uchun ishonchli hamroh.